Ассаламу алейкум, қадірлі достар, бокс мухлислары, Өзбекстан милиция радиокомпаниясы, спорт телеканалы. Самарқанд шаһрында өткізілетін бокс бойынша Өзбекстан чемпионаты бақсыларда репортажларына давам етіреді. Экранға яқынырақ орнашып олың. Самарқанд шаһрындағы олимпия зақырлары колледжінің залыдағы орындықлары мухлислар балан толген. Ва бір нече сонялардан соң бұл ерге чықып келедіген, жәңі олып борадыген боксшыны қаршы олышке дайор тұрышты. Ештей шүнчәке залына. Менімше, Илон қылынышының өзіден малым болды. Барчасы қозыр 52 килограмм базын тойып асты. Ажабылаймай, айнан 52. Өткен дастурымызда айтып өттейік, бокс мухлисары бе осында яқшы білішеді. Айнан манашу, олим боксыда, хаваскор боксыда, вазынлар өзгерген. 49 килограмм вазын олып тәшіленді, вайынды Рио Олимпиадасы чемпионы, Осио чемпионы, Осио ойлары сорындоры. Жахон чемпионы, Уэлла Баркер кубығы соқыбы, Хасанбой Досматов. Өзінің манашу турнирдегі дәслапке жәңгіні өткезады, манашу жәңгі болген қызықыш юқоры дәрежеді. Түштүрген қолды, қозыр мұхлислер үш бұ бақсыны томоша қырышке дайыр болып тұрышты. Зиодын Тайганбаев, албатты, одетке көрі. Хасанбой Досматовны ринге алып чыкады. Оның рақибы Мухаммад Исо Абдурахманов. Ташкент шәһәреннән 52 килограмм вазын тойбасында уанчыдан бері иштирак етіп келеді. Көрамыз Хасанбой. Яңгы вазында қатты қатнашар екен. Көп вақт болмады. Яқындагына Хасанбой Досматов үші өзге қос 30 жәңгіде іштірок етті. Бата кітлі бөлшіміз керек. Жарайоны күзәді үшін жүді көп мұхлислер тәшірік берішкен. Сонгі текшірі жарайоны барчы дұққат білін. Жарайонны күзәтші мұқты жәң реферисі Айба Хакемі, Қалқарудовидегі Хакем Қақрамон Керимов. 50 килограмм вазын тойфасы Хасанбой Досматов. Күзәтамыз. Хансон болмайды. Бұй ерді өзіне етекшілері бұр. Бұра Хасанбой Досматовны барчы яқшы білін. Бұның өзге қосманашы чап қолион тарафылама зарбасы. Құрборды, ікті зарбанық. Яна кірбөріпті бұл сафар. Мухаммад Мусо Хымояны сақылап тұрыпті. Өз жойды. Яна кіті зарба. Ох, он чап, албатты. Хасанбой Досматов өз үслубіде харакет қылмақты. Имкен қадар, манашы ортамаз офада Мухаммад Мусо Абдурахманов қам жәйін алып барышке харакет қылы епті. Яқынләштіріп барыш мүмкін емаз Досматовны. Лекін жойды түріп қолышқа мүмкін емаз. Енді Вайла Баркер кубығы соқып албатты. Мұнан кәтті нәтижелер күтіледі. Қызыққыш жүкқоры дәрежеді. Досматовның жәңгеге яқшы. Мухаммад Мусо ғозыр. Оң қолды зарба елешке мауфақ болмақты. Ең мұхымы Мухаммад Мусо ішонш білін жәңге олып орып епті. Номдор рақибіге қаршы. Бұны қам тәкітіліп өлшіміз керек. Досматовты бар бұл. Комбинацияның көтәрі әпті қозы Хымояны еріп өтшіке қарекет қылмақты.
Jonlandi Muhammad Musa Abdurahmonov. Yaxshi chap beri hozir Muhammad Musa zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Darhol javob qaytardi Do'smatov. Yo'nalishdan qochib ketishga harakat qilmoqda. Do'smatov odatda mana shunday uslubda harakat qiladi. Himoyasi ham ancha mustahkam, Hasanboyda. Demak, mana shu musht borib, qo'qob borib, devorga urilgandek ortga qaytaveradi. Yaxshi hozir masofada ushlab turishga muvaffaq bo'ldi. Abdurahmonov O'zbekiston chempionati. Raqobat qanchalik kuchli? Birinchi raund o'z yakuniga yetib bormoqda. Muhammad Musa jonlanishga harakat qildi. Hasanboy tayyorlayapti o'z hujumini. Raqibining harakatini kutmoqda. U Xubong bilan birgalikda. Muhammad Musa Abdurahmonov zarba yo'llashga ham muvaffaq bo'ldi. Baribir Hasanboy Do'smatovda zarbalar ko'proq. Ha, endi bilasizmi, mana shunday nomdor bokschi bo'lish ham aslida oson emas. Nomdor, kuchli bokschilarga qarshi ringda barcha raqiblar imkon qadar qarshilik ko'rsatishga, keskin qarshilik ko'rsatishga harakat qilaverishadi. Yaxshiroq tayyorlanishadi. Ruhan va mana shu davonni ham davondan ham o'tishlari kerak bo'ladi o'sha nomdor bokschilar, jumladan hozir Hasanboy Do'smatov. Shuning uslubi o'rganib chiqiladi jahonda, barcha yerda. Ikkinchi raund. Masofani saqlashga qarang, diqqatini, e'tiborini bir zumga ham yo'qotmayapti Abdurahmonov. Biladi, sezadi albatta. Va mana shu raqibning hujumlaridan himoyalanish bilan birgalikda o'zi ham hujumlarni amalga oshirish kerak. Masofani yaqinlashtirishga harakat qilmoqda Do'smatov. Kirib bordi. Hozir chaqiruvchi zarbalar. Muhammad Musa to'xtayotgani yo'q, tinayotgani yo'q. Boshqa iloji ham yo'q. Boshqa chorasi ham yo'q. Bir zum turib qolish, bir zum to'xtab qolish qimmatga tushadi. Tona qismiga zarbalar. Hasanboy kutmoqda raqib to'xtab qolishini. Kross. Hozir yetkazdi zarbasini, ikkinchisi ham o'tdi aniq. To'xtamasdan ko'rsatuvlar, ko'rsatmalar berilmoqda. Shoshmasdan. Yaxshi o'ylanganida. Mo'ljali aniq bormadi. Hasanboy Do'smatov ijrosi zarba raqibini og'dirishga muvaffaq bo'ldi. Yana masofani qisqartirmoqda. Oh, qarang, Abdurahmonov ham kutib olishga harakat qilmoqda. Kimzan Hasanboy Do'smatovni va muvaffaq bo'ldi aytib o'chimiz kerak. Hozir chiroyli zarba. Hasanboy Do'smatovning aniq zarbalari. Bu yerda ikkita ring albatta parallel ringda o'tayotgan, yana bir o'sha Termizda o'tkazilgan O'zbekiston chempionatida ajoyib tarzda ishtirok etgan va eng yaxshi bokschi topilgan Xudoy Nazar Fayziyev g'alaba qozonganligi e'tirof etildi. Ham 49 kilogrammda, unga ham qiyin bo'ladi yangi vazn va bu yana bir bor aytib o'taman, bu yerda o'zining kuchli bokschilari bor. Masofa yaqinlashtirdi, tana qismiga zarba. Qiyin bo'ldi aynan mana shu ikki vazn toifadagi bokschilarga Hasanboy Do'smatovning hujumi.
چپ خال یان طرف نما ضرب مجلگ بارده عبدالرحمنم در خال جواب قیترش که حرکت خل مخته مسافه یقلشترده خسن با هیچ راست کمبیناتسه رقیب خمای اسگی بارب برلده ikkinchi raund ham yakuniga yetmoqda. Yomon emas, shiddatli jang. ko'rsatmalar. Hozir bilasizmi, o'sha Abdurahmonovning burchagi alohida inobatga olinadi. Qoyil qolish kerak, aslo cho'chiyotgani yo'q. Haqiqatan ham endi bu O'zbekiston chempionatiga har bir sportchi, har biri imkon bor ligini sezgan holda yuqori darajada tayyorgarlik ko'rgan. Uchinchi raund. Muz O'zbekiston chempionatida Vella Barker kubogi sohiblariga ham ozon bo'lmasligi bu ichki raqobatimi, raqobat juda kuchli ekanligidan dalolat beradi. Uchinchi raund. Oh, Hasanboy, qanday hozir yorib o'tdi raqib himoyasini, qarama-qarshi zarbalar va hisob ochildi, qadrli do'stlar. O'sha xatosini uzoq poylagan edi, kutgan edi qadrli do'stlar. Ikkalasi bir vaqtning o'zida zarba yo'lladi. Shu o'ng qo'lda harakali bokschi va chap qo'lini tushirib yuborganligi hozir Abdurahmonov uchun vaziyatnanchigina o'zi uchun vaziyatni chigallashtirdi. Yana bir zarba, yana bitta zarba. Hasanboy faollikni oshirdi. Javob qaytarmoqda Abdurahmonov. Bu ham shiddatni oshirishga harakat qilmoqda. Kombinatsiyalar ko'rmayapman. Abdurahmonov ijrosida yakka mana ko'rmay, eshitib qoldi shekilli bu fikrni. Muhammad Musa Abdurahmonov Hasanboy yana kutadi. Raqib bir zum ochilishini va mana hujumga o'tdi. O'sha to'xtalishlar bilan amalga oshirgan kombinatsiyasi. Bir zarba kutish, ikkinchi zarba kutish, uchinchi zarba. Oh, o'ng qo'l yana tutoldi. Tezkor Hasanboy Do'smatov. Yana u chap qo'l zarbasi. Tana qismiga zarba, yo'nalishlarni o'zgartirmoqda. Bir bosh, bir tana qismiga. Masofani saqlashga Abdurahmonov harakat qilyapti-yu, lekin uddasidan chiqish biroz qiyin bo'lyapti. Berkot zarbasi. Yaxshi Abdurahmonov hozir Do'smatov zarba yo'llayotgan vaziyatda uni to'xtatib qolishga muvaffaq bo'ldi. Uxtana qismiga hozir zarbasini o'tkazdi Abdurahmonov. Kombinatsiyalar. Bir baqiy qoldi hozir. Mana shu zarba aniq yo'llanishiga. O'ng qo'li yon taraflama kuchli zarbasini. Himoyani ochish uchun qo'llanayotgan kombinatsiya va Hasanboy Do'smatov. Bu safar yakunlay olmadi hujumini. Va jang yakuniga yetdi. Jang yakuniga yetdi. Endi menimcha hech kimda hech qanday shubha qolmadi. Hasanboy Do'smatov
o'z darajasini namoyish etdi. Biroq ta'kidlab o'tishimiz kerak, Muhammad Muso Abdurahmonovni ham yomon jangni o'tkazmadi. Harakat qildi, kurashdi, cho'chimadi nomdor raqibidan. Bu alohida ta'kidlab o'tiladigan jihatlardan biri. Cho'chimadi. Uella Barker kubogi sohibidan cho'chimadi. Hasanboy Do'smatov, olqishlar albatta. Har yerda butun O'zbekiston bu bokschiga muxlislik qiladi. Barcha yulduzlarimizga hozir Hasanboy Muhammad Musoga alohida minnatdorchilik bildirildi. Va unga ham Muhammad Musoni ham olqishlab qo'yishdi. Hozir muxlislar haqiqatan ham ishonchli jang o'tkazdi. Endi esa keyingi bosqichda Hasanboy Do'smatovning raqibi aniqlanishi kutilmoqda. Demak, navbatdagi jang ishtirokchilari ringga chiqib kelishmoqda. Qizil burchakda diqqat qilamiz do'stlar. Fazliddin Mamasoliyev, Andijon viloyati vakili. Uning raqibi Buxorodan Mironshoh Ibragimov. Mironshoh Ibragimov unda ham ulkan tajriba bor, kattagina tajriba bor. O'zbekiston chempionati bahslarida ko'p marotaba sovrindorlar qatoridan joy egallagan, xalqaro turnirlarda ham ishtirok etgan bokschimiz. Unga qarshi Andijon boks maktabining yana bir vakili jangga olib boradi. Faol boshladi Fazliddin Mamasoliyev. Bu jangni, bu bahsni yaqin masofada klinchga kirmoqda Mamasoliyev. Mironshohga qarshi va imkon qadar uni uzoq masofada ushlab turishga harakat qilmoqda. Mironshoh Ibragimov o'z kombinatsiyasini boshladi. Hozircha chap berishga muvaffaq bo'lmoqda Mamasoliyev. Yaxshi. Yaqinlash jarayonida zarba yo'llay oldi. Bosh bilan hozir xavfli harakat qildi. Qilindi. Va yana masofani yaqinlashtirishga harakat qilmoqda Mironshoh. Ochiq qo'l qo'pni. Oh, qanday oldinga boryapti. Yana bir kuchli zarba. Ikkinchisi va hisob ochildi. Qoyil qolish kerak Fazliddin Mamasoliyev. Mana shu zarbasini o'tkazgandan so'ng Mironshoh Ibragimovni nokdaun holatga tushirishga muvaffaq bo'ldi. Mana bu imkoniyat, mana bu hozir yuzaga kelgan vaziyat. Kim biladi deysiz, balki hozir sizlar bilan birgalikda yangi kashfiyotni ko'rayotgan bo'lishimiz ham mumkin. Aylanib jang olib boryapti. Andijonliklarga xos bo'lgan uslub, o'sha oyoq harakatlari anchagina ko'p bo'ladi ularda. Boshlar to'qnashib ketdi. Jarohat qolaversa bor Mironshohda. Qiziqarli jang guvohiga aylanyapmiz, ha? Mana bu O'zbekiston chempionati, mana bu tayyorgarlik, mana bu nomdor raqibga qarshi jang olib borish. Endi murabbiylar shtabiga ham e'tibor qaratish kerak. Mana endi o'zi ham hujumga o'tyapti Mamasoliyev. Fazliddin, oh, yana bir zarba o'ng qo'lda. Ochiq jangga kirishdi har ikkala bokschi. Mironshoh endi o'z nomidan kelib chiqqan holda bu
ochiq jangga tayyor bo'lib turibdi. Chaluch harakatlar yana chap qo'lda Ibragimovni tuta oldi. Muronshoh so'nggi 10 soniya bosh bilan juda xavfli harakat qilmoqda. Hozir referi ogohlantirilishi ham hech gap emas. Chap qo'l yon taraflama zarba. Raund yakuniga yetdi. Qiziqarli jang, 52 kilogram vazn toifasi raqobat faqat yulduzlar o'rtasida emas. Mana bunday jang jarayonida ham kuzatiladi do'stlar. Ikkinchi qadamda bu yerda Xudoy Nazar Fayzov Ozod Egamberdiyevga qarshi jangda Xudoy Nazar Fayzov g'alabasini aytib o'tdi. Mansur Ismatullayev Akobir Rahimqulovga qarshi jang olib boryapti. Parallel ringda. Bu yerda esa Fazliddin Mamasoliyev Mironshoh Ibragimovga qarshi kechgan jangning dastlabki raundida ustunlikka ega bo'ldi. Nokdaunga uchratdi raqibini va Mironshohning murabbiylari hozir uni o'ziga keltirishga qanday jang olib borishga qanday jang olib borish kerakligini uqtirishga harakat qilishmoqda. Ikkinchi raund boradi Mironshoh oldinga. Endi birinchi raund imkoniyat boy berildi va mana bunday zarba bilan kutib oldi. Fazliddin Mamasoliyev zarba yana bitta. Raqibining ortiga o'tib ketmoqda. Chapaqay va o'naqay bokschi o'rtasidagi yana bir qiziqarli jang. Mironshoh Mironshoh endi faollikni oshiryapti. Tempni pasaytirish mumkin emas. Og'zaki ogohlantirish berdi hozircha. Shunda agar mana bunday jang davom etadigan bo'lsa Mironshoh imkoniyatni boy berishib qo'yishi mumkinligini tushundi va faollikni oshirmoqda. Qarama qarshi zarbalar. Chaqiruvchi harakatlar Mironshoh ijrosida. Nahotki hozir Mamasoliyev butun kuchini birinchi raundga tashlagan bo'lsa Mironshoh ijrosida yana bir to'rdan yo'llangan zarba, yana bir o'ziga xos chap qo'lda kross zarbasi o'tdi Mironshohning. Jangni nazoratini yana qaytarib olishga harakat qilmoqda. O'ng qo'l zarbasi charchagan ko'rinadi. Bahs, bahs, boks tayyorliklarsiz ham iloji yo'q. Har qanday uslubni qo'llab ko'rishga harakat qilmoqda. Yaxshi, mana Mamasoliyev biroz o'ziga kelgan ko'rinadi. Mironshoh yana oldinga boryapti, lekin qo'llar pastga tushgan. Mamasoliyev hozir jazolashi mumkin o'ng qo'lda to'g'ridan yo'llangan zarba. Fazliddin birinchi raundni g'alaba qozonish bu jangda g'alaba qozonish degani emas. Bunday vaziyatda tajriba ko'pincha o'z so'zini aytishni boshlaydi. O'yinda burilish yasay olmoqda Ibragimov. Jangda menimcha tushundingiz. Ikkinchi raundni o'ziniki qilib olmoqda. Biroq o'ng qo'l yon taraflama zarba aniq mo'ljalga bordi. Ibragimov lekin zarba o'tkazib yubormoqda. Javob qaytardi Fazliddin Mamasoliyev. Biroz toliqish, shiddatli jang. O'ng qo'l. Mironshoh hozir raqibni biroz muvozanatdan chiqarishga muvaffaq bo'ldi. Hisob ochilmadi, biroq har kuchli zarba o'tkazib yubordi Fazliddin. Zarba o'tkazib yubordi. Tana qismiga kuchli zarba. Mironshoh bosh qismiga yana ikkita zarba.
Mana endi hozir tajribasini ko'rsatyapti yana bir nechta zarba. Va bong. Bong mana shu raundni hozir Mamasolev nokdaun holatiga ham uchrashi mumkinligidan qutqarib qoldi. Ziyoddin Tayganboyev va uning yordamchilari hozir imkon qadar Fazliddinni o'ziga keltirishlari kerak. Qandaydir ular ham bu burchak ham qizil burchak ham jangda burilish yasashlariga to'g'ri keladi. Килограмм вазн тойпаса. Учинчи раунд. Фазлиддин Мамасолиев. Андижон. Мироншох Ибрагимов. Бухоро. Биринчи раунд анжолик бокс фойдасига хал бўлди. Икинчи раунд эса Ибрагимов вазиятни ўз томонига йўғдиришга муваффақ бўлди. Хўш, учинчи раунд кимнинг сценарийси остида ўтади? Ким ғалаба қозонади бу жангда? Мироншох ўң қўл тўғридан йўлланган зарба. Aniq mo'ljalga boryapti. Fazliddin biroz charchagandek, lekin hozir charchoq alomatlarini sezdiradigan payt emas. Tana qismiga zarba. Mironshoh o'zining o'sha yon taraflama kuchli zarbalari bilan hozir raqibni muvozanatdan chiqarishga harakat qilmoqda. Chap qo'l zarbasi klinchdan chiqish jarayonida Ibragimov. Yana chap qo'l zarbasi biroz joyida turib qolgan raqibini jazoladi. Bir zum, bir fursat. Har qanday kichik xato ham kechirilmayapti. Oyog'ini bosib olib, raqibini turtib yubordi. Endi bo'lib turadi bunday holat. Oh, qanday zarba Fazliddin. Mamasolev mana shunday zarbalardan ko'paytirish kerak. Ochiq jangga chaqirmoqda, lekin Mironshoh bunday holatlarda menimcha zarbasi kuchliroq deb tuyulyapti. Charchashdi, charchashdi anchagina keskin shiddatli jang o'tkazmoqda har ikkala bokschi. Mana shu charchoq alomatini yenggan bokschigina g'alaba qozonadi. Ochiq qo'qopning ochiq qismi bilan zarba yo'llanganligi uchun ogohlantirildi. Zarbalar kombinatsiyasi. Raund ikkinchi yarmi. Mironshohning tana qismi ikkita zarba, Fazliddin bir zarba bosh qismiga javob qaytardi. O'ng qo'lda to'g'ridan yo'llangan zarba mo'ljalga boryapti. Aperkot zarbasi javob qaytardi bu safar Fazliddin Mamasolev. Bu hali saralash bosqichi do'stlar. Bu hali yarim final ham emas, chorak final ham emas. Mana shunday janglar bo'lyapti O'zbekiston chempionatida. Nomdor bokschilarga qarshi Fazliddin tushunib turibdi, hozir imkon bor, lekin kuch yetadimi ekan. Chap qo'l yon taraflama zarba. O'ng qo'l yon taraflama zarba. Oh! O'ng qo'l yon taraflama har ikkala bokschi ochiq jangga kirishib ketishdi. Bo'ldi. Keskin jang. Qiziqarli jang yakuniga yetdi. Har ikkala bokschiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Olqishlar ham bejizga emas. Fazliddin Mamasolev. Nomdor raqibiga qarshi munosib ishtirok etdi.
Birinchi raund yana bir vayt o'tiban Fazliddin Mamasoliyev foydasiga. Ikkinchi raund yaqqol Muranshoh foydasiga. Ikkalasi ham yaqqol eng qizig'i. A uchinchi raund hakamlar qanday baholashgan hozir bilib olishimiz mumkin. Ha, Fazliddin bejizga mana shunday qarshi olmadi. Mag'lubiyatini haqiqatdan ham yaxshi jang o'tkazdi, lekin tajriba baribir 2-chi raunddan boshlab o'z so'zini aytdi. Muranshoh Ibrohimov jangni burilish yasay oldi. Ajoyib Muranshoh, ajoyib Fazliddin qiziqarli jangni bizga taqdim etishdi va biz navbatdagi jangga o'tamiz. Qadrli do'stlar, navbatdagi jangga bokschilar chiqib kelish uchun tayyor. Yengil vazn toifasida endi biroz og'irroqqa o'tamiz. Demak, 69 kg vazn toifasi. Toshkent viloyatidan Jahongir Rahmonov va uning raqibi Farg'ona viloyati vakili Bilolbek Mirzarahimov chiqib keldi. Bilolbek anchagina katta tajribaga ega, Toshkent viloyati vakillari ham yomon bokschilar emas. Qolaversa Rustam Saidov boshchiligida hozirlikka chiqib keladi. Qiziqarli jang bo'lib o'tishi kutilmoqda. Bunisi ham 69 kg vazn toifasini barcha vazn toifalarini O'zbekiston chempionatida anchagina o'zi har doim shunaqa bo'ladi, lekin bu safar boshqacha baribir. Kuchlilar ham qo'shilgan, vazirlar qisqargan. 69 ga Iqboljon Xoldorov ham o'tib olgan. Xullas oson emas. Oh, yomon emas. Hop, tutib oldi raqibini. Jahongir Rahmonov. Bilolbek javob qaytarishga harakat qildi. Farg'onalik bokschilar uslubi qandaydir o'xshab ketadi va eng qizig'i Toshkent viloyati vakillari mana shu jarayonda qandaydir uslublari nisbatan ham to'g'ri bir murabbiy qo'l ostida anchadan buyon shug'ullanib kelishadi. Boshlar to'qnashuvi tana qismiga bir nechta zarba. Rahmonov yaxshi boshladi jangni. Qarama qarshi zarbalar har ikkisiniki aniq. O'ng qo'lda Bilol yuqoridan zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Raqib esa tana qismiga Jahongir Rahmonov nazar qilyapman. Bilolning tana qismiga zarba yo'lladi. O'h, qanday kombinatsiya bu yerda hozir. Nakdaun holati ham yuzaga kelishi mumkin. Klinch zarba o'tkazib yuborgandan so'ng o'zi kelib olish imkoniyatini beradi. Reportaj avvalida Samarqand Olimpiya zaxiralari kollej deb aytib yubordim, albatta biroz yanglishib ketgan ekanmiz. Samarqand davlat universiteti akademik qoshdagi akademik litseyning sport zali. Mana shunday zal. Masofa yaqinlashtirmoqda. Bilolbek hozir ring markazini o'zini ikki qilib olishga harakat qildi. Shiddat. Li kechmoqda ushbu jang. Yaxshi kombinatsiya. Chap qo'lda yakunlashga harakat qilib ko'rdi. Tezlikni oshirishga harakat qilishmoqda. Ayrim vaziyatlarda ochiq jangdan ham qochishmayapti ikkala bokschi. Yaxshi tuta oldi Jahongir Rahmonov. Thank you.
Oh, yaqin masofadan. Hozir bir-birlariga qarshilik qila olishdi. Va birinchi raund yakuniga yetmoqda. Ko'rsatmalar tinimsiz beradi. Shiddat bilan. Bahslarni terma jamoa murabbiylar shtabi diqqat bilan kuzatib borishmoqda. Bevosita mana To'lqin Qilichov har bir mana shunday iqtidorli bokschilarning jangini kuzatib borayapti. Saidov, Farruh Qilichov. Bu jarayonda Jahongir Rahmonovning sekundantlari. Teng kurash. Birinchi raundda biror bir bokschiga ustunlik berish qiyin. Boshlar to'qnashuvi. Clinch. Ajoyib hozir Bilolning chap qo'l yon taraflama zarbasi va mana shu zarbaning davomi, ya'ni kombinatsiyani davom ettiryapti. Zarbasi o'tganligini sezdi. Javob qaytarish kerak. Jahongir Rahmonov. Tempyomon emas. Ooh, o'ng qo'lda hozir Rahmonovning kuchli zarbasi. Bu yerda esa boksda kichik ayyorliklar. Bizga keldi. Bilolbek o'sha o'tkazib yuborgan zarbasidan hozir qaytimini bera olmadi qaysir ma'noda. Yana bir zarba Jahongir ijrosida. Ikki marotaba xatoga yo'l qo'ydi va xatosini to'g'rilashga yo'l. Zarba yo'llash natijasida o'zi ham og'ib ketmoqda. Rahmonov. Ajoyib ikkita zarba. Jahongir Rahmonov ijrosida ikkilik kombinatsiyasi. Chap qo'l yon taraflama o'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarbasi hozir mo'ljalga bordi. Ochko keltiradi. Yana bir zarba. O'sha kombinatsiyasi bu esa ochiq jang. Bilolning ham chap qo'l zarbasi mo'ljalga boryapti. Lekin ko'proq zarbalar o'tkazib yubordi va buni inobatga olish kerak va Bilol hozir shuning uchun ham oldinga tashlanyapti. Raqibga qarshi hujumda harakat qilish imkoniyatini bergan qoldi. Yana o'n qo'l zarba biroz bo'lsa ham muvozanatni yo'qotgandek bo'lyapti Bilol. Mana shu o'n qo'l zarbasini Rahmonov ko'p bor uning ijrosida ko'rdik. Ha, qanday vazini. Vazida Meliboyev, Iqboljon Qoldorov. Bu yerda hali Shahram G'iyosov ham bor endi. Shahram G'iyosov albatta ishtirok etmaydi O'zbekiston chempionati bahslarida hozir professional ringlarda, lekin u ham terma jamoa safiga qaytishi mumkin bo'lgan bokschilarimizdan biri. Xullas, Bobo Usmon Boturov u ham o'z jangini o'tkazdi. Mana shu saralash bosqichida g'alaba qozondi. Keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritgan qoldi. Mana bu jangda esa hozir hech narsa ma'lum emas. Nominal favorit jangdan oldin endi anchagina tajribali bo'lgan Bilolbek Mirzarahimovga berishimiz mumkin edi. Farg'ona viloyati vakili azaldan O'zbekiston chempionati bahslarida yuqori darajada ishtirok etdi. Biroq Jahongir Rahmonov Toshkent viloyati vakili. Bilasizmi, yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionati ishtirokchisi adashmasam, mana shu sportchi kechagina yoshlardan kattalar o'rtasidagi musobaqalarga o'tgan sportchi.
Krejcev so'nggi kurs bilan beryapti. Haringni chiqib ketish kerak. Uchinchi hal qiluvchi raund. Jeblar. Kim birinchi ilgarilab ketishi mana shunday o'yin o'ynashyapti. Zarba chap berish. Ux. O'tmadi hozir bir ko'tlikka. O'qigan edi raqib harakatini. Jahongir. O'ng qo'l zarbasi. Ha, bu yerda Qudratilla Abduqahhorov ham mana shu O'zbekiston chempionati bahslarini kuzatishga kelganligini ta'kidlab o'tishimiz kerak. U ham hozir Jahongir Rahmonovga ko'rsatma bermoqda. O'ng qo'l yon taraflama zarba. Qo'lda Bilal G'oz yaxshi kutib oldi raqibini. Qiyin jang do'stlar, qiyin. Javobi noma'lum bo'lgan. G'olibi aniq bo'lmagan jang qasr ma'noda. Hakamlar albatta ular har bir zarbani ko'rib, har bir zarbani hisoblab chiqishyapti. Bosh bilan xavfli harakat qildi. G'ozoga holantirish olish mumkin emas. Buni sezib turishdi. Bilal ham u ham faollashyapti. Jangning so'nggi soniyalari yuqori tempda o'tadi va bilasizmi, hozir qiziqish ham katta bo'ldi bu jangga. Haqiqatan ham dastlabki 2 raundi murosasiz kechgan va bu yog'i ham yomon bo'layotganicha yo'q. Bilalbek oldinga boryapti. Rahmonov javob qaytaryapti. Klinch. Biroz palaparchi harakatlar, endi bu charchoq alomati har ikkala bokschida tushunish mumkin. O'ng qo'l kross zarbasi, yana bitta zarba javob qaytara oldi. Qo'l, chap qo'l va bahs yakuniga yetdi. Va kim g'alaba qozongan ekan, mana shu katta so'roq ostida qoldi. Yana bir voyda o'tirman, hakamlar baribir hisoblab borishmoqda va Bilalbek Mirzarakimov Jahongir Rahmonov jangi ikkalasi minnatdorchi bo'lishyapti. Haqiqatan kuchli jang o'tkazishdi. Va diqqat qilamiz. Hozirgi yakunlangan uchrashuvda Jahongir Rahmonov g'olib. Jahongir Rahmonovning qo'li baland ko'tarilmoqda. Toshkent viloyat vakilida va qiyin kechdi jang, endi hakamlar mana shunday qaror qabul qilishdi. Bu yerda biror bir taxmin bildirish ham qiyin bo'lgan bahs, qiyin bo'lgan jang. Va bu yosh bokschi kechagina yoshlar o'rtasidagi musobaqalarda ishtirok etib ketgan sportchi va hozir endi kattalar o'rtasidagi musobaqalarga o'tgan. Navbatdagi jangni kutib qolamiz. Va do'stlar, bugungi dasturimizdan o'rin egallagan eng so'nggi jang 91 kilogram vazn toifasida ringda Respublika Olimpiya zaxiralari milliy internati tarbiyalanuvchisi Iqboljon Murodov va
Buxoro viloyati vakili professor Raishma. Endi professor Bubushina har O'zbekiston chempionidan o'tgan yili dastlabki turnirda ishtirok etdi Termizda. Undan avval esa yoshlar o'rtasida ko'p kere mana shu O'zbekiston chempionati g'olibligini qo'lga kiritgan. Anchagina faol boshlandi jang aytib o'tishimiz kerak. Og'ir vazn toifasi bo'lishiga qaramasdan bu kishilar yuqori tempda jangni boshlashdi. O'xha joyi professor kombinatsion hujumlarni amalga oshirishga muvaffaq bo'lmoqda. Yosh ikkala bokschi ham anchagina yosh. Aytib o'tishimiz kerak tezkor professor o'ng qo'l og'iz yaxshi tuta oldi raqibini. Qarang, zarba o'tkazib yuborgandan keyin darhol javob qaytarmoqda. Professor tempni oshirdi va bu ikkala bokschi kechagina yoshlar o'rtasidagi musobaqalarda ishtirok etganligini inobatga oladigan bo'lsak, bir-birlarini yaxshi tanishadi. To'qnash kelishgan shubha yo'q bunga. Ba'zan bir xil. Endi bu faqatgina taxmin ochig'i, lekin mana qarang, faoliyatining davomida kattalar o'rtasidagi musobaqalarga o'tish bilanoq mana shunday jarayon kuzatilayotganini inobatga oladigan bo'lsak, taxmin qilishimiz mumkin. Shunday deya. Tana qismiga zarba professor. Karimsha. Va professor faollikni oshirmoqda. Tirsakni ko'p qilib jang olib borish kerakligini jang referisi uqtirdi. Ko'k burchakdagi bokschiga xilma-xilroq harakat qilyapti professor. Hozir yaqinlashib borayotgan edi. Bolajon professor yana kutib bor. Keskin yaqinlashar emas va ikkinchi bo'lim hujum boshlash jarayonida professor mana shunday ketma-ket zarbalar yo'llayapti. Jang o'rta masofada. O'rta masofada davom etyapti. Faollikni oshirishni so'rashyapti Iqboljon Murodovning murabbiylari, sekundantlari. Lekin yaqinlash juda xavfli bo'lyapti professorga. Ketma-ket zarbalar bilan kutib olishga muvaffaq bo'lmoqda. Yaxshi qarama-qarshi zarbalar, ko'proq menimcha Murodjondan aniqroq yo'llangan edi va dastlabki raund yakuniga yetmoqda. Dastlabki raund yakuniga yetmoqda. Bu yo'q hakamlar. Yana bir ertangi dastur soat 11 da boshlanadi. O'tirmayapti. Professor o'tirmayapti. Endi boksda qanday jarayon? Avvallari nima uchun charchagan-ku degan savol tug'ilsa, keyinchalik murabbiylar endi boks rivojlangan sari o'sha inson organizmini ham o'rganib chiqiladi. Xolosa professor o'zi o'tirishni xohlamagan bo'lsa kerak, ikkinchi raundga chiqishga tayyor. Qon aylanishi yaxshilanishi uchun agarda kuchli zarbalar o'tkazib yuborilgan bo'lsa o'tkazilmaydi bokschi. Ammo menimcha hozir ko'proq professor o'zi xohlamadi o'tirish. Ikkinchi raundga chiqishni, tezroq jang olib borishni xohladi, istadi. Yana o'rta masofa o'ziga qulay tarzda tanlab olyapti. Rarimsha
Охани, чап беремо, а на чап коли да апперкот. Уз чап то вонге. А уж за кот я апперкот зарба снёлляпте. Он кол торда юленьян зарба. Чап кол, чап кол, чап кол. Ён тарафлама юленьян зарба. Рафсор унакай. Ихбол Джонхам унакай бокш. Энди бир қарашда гоёки Брасур ишончлироқ жангни ўтказиётган. Анча ўша ўтган йили ушбу бўкшини кузатганмиз. Тажрибасини ошириб олишга муваффақ бўлди. Энди оғир вазн тойфаси доим Барбар Йош Белан Беос Тобола Боледе, Мзочи Йенгер Вазен Дефасте, Йош Букшир Фаолики Усуники Гебульсе, Огур Вазен Дефасте, Буни Мяксе, Яни Таджириба Белан, Манашу Вазен Де Махорат Хамоши Боравен. Волджон Яхшоза Бернеште, Худжумля Рамальгоша Шкемофа, Бодельгин, Хмоя Деброс, Хуляра на пас Ширби Боре. Брасор Чалга Дучакалем, о, Хозер, шли за работу, Кази Бор Мохте, Волджон. Джоб Хайтаршки Дархол Утте. Профсорнинг жисмони таргиялигига қойил, фаол жанг ўтказса ҳам. Қаранг, темпини, тезлигини пасайтирайотганича йўқ. Родов мана шу оң қўлини кам ишлатмоқда. Ох, чап қолида, чиройли кутиб олди. Яна ўша чап қолини ишга солияпти. Фақат бу сафар чанг рефери огоҳландирди. Қолқопнинг очиқ қисми билан зарба йўллаш керак эмас. Дея. Ҳа, ikkinchi раунд ҳам якунига етди. Тахмин қилишимиз мумкин, устунлик кўкбурчакли, кўкбурчакдаги бокс томонида дея. Аммо هیچ نرسایی ها نیست بیوستوشی برینچ راوند ده کنچ یارمه ده اخبال جان مرادف فعال بولش که رکت بگنه ده اما کنچ راوند ده بیاده رفسور راریمشه کپروک انخروک زربالر یولش که موفق بود Яна тезроқ оширяпти мана шу жанги. Чиқмоқчи, ғалаба қозонмоқчи ва кетмоқчи ринг. Яхши, иштиёқ спортда ишонч жуда катта аҳамиятга эга. Профессор яна фаоллик билан бошлади. Белна пасхига зарба деб эътироф этилди. Мана шу оң қўлда баъзида чап қўлда зарбалар комбинациясын өзгертіреді. Бір хіллік еу профессорның қаракатларды. Бұл жүде яқшы жиқат боксты. Рақип қанеді ұслуп қолешке қиналып қолады. Шы қымайады қам, хүчімді қам. Сабыбы, қарыштырген боксшы бір хіл қаракат қылы өткені еу. Қар хіл, оң қолды, чап қолды, хүчімлердің бошылыған қолды. Білі болмайапты. Ён тарафлама тордан йолланған зарба білән. Апперкот зарбаси билан баъзида хатоки бошлаяпти, мана қаранг, биргина чапга бериб, чапроққа бироз оғиган ҳолда оң қўлда тўғридан йўлланган зарба. Ҳа, маҳорат, иқтидор юқори даражада. Аммо ўша ёш жиҳати, тажриба бу вазнда ҳали профессорга бу Ўзбекистон чемпионатида қийин бўлади. Ўша ёшлар ўртасидаги мусобақаларда ҳам бу боксчини кузатиб борганимизда
Haqiqatan ham bemalol, bemalol professorga katta ishonch, katta umid bildirsa bo'ladigan. Haqiqatan ham mana harakatlari yomon emas. Lekin kerak, kerak bir tajriba mana shu to'planishi. Kim biladi, deysiz balki hozir boshlangandek chap qo'l, o'ng qo'l zarbasi, o'ng qo'l yana to'rtdanlarga zarba. Hozir hisobni ochiladigan paytgacha keldi. Boshni balaroq ko'tarish tavsiya etildi. Boljon biroz muvozanatni yo'qotgandek. Maktab internat Respublika Olimpiya Zaxiralar maktab internati tarbiyalanuvchisi shunchaki moslasha olmayapti raqibiga. U ham tezkor ekan, ko'rsatyapti. Ham aynan 91 kilogram vazn toifasi uchun anchagina tezligi bor, lekin uslubga moslashish qiyin bo'yapti. Professorning xilma-xilligiga mana shu jarayon bor. Jab, jab, o'ng qo'l to'g'ridan, chapdan kutib olyapti. Bir turgan joyida zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Ayniqsa mana shu 3-chi raundda bu yaqqol seziladigan jihat. To'liq nazorat qilishga o'tdi ringni. Jang suratini, jangni o'zini qanaqa tezligidan foydalanyapti. So'nggi 10 soniya. Ushbu jangda hakamlarning yangi to'p. Ha, jang yakuniga yetdi. Qiyin. Yomon mahsulot bo'lmadi. Endi menimcha professor 2-3 raundlarda, 1 raundda mayli biroz tenglik deylik, va holanki u yerda ham jang 1 yarmida Buxoro viloyati vakili ustunlikka ega bo'lgan, ammo 2-3 raundlarda kening ochig'i shubha qoldirmadi. Ha, o'tgan mavsum, ya'ni Termizda bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatida hali yosh edi. Bu yerda ham oson bo'lmaydi, sababi ushbu vaznda o'zi shundoq ham kuchli bokschilar yetarli darajada qolaversa, do'stlar, qolaversa, Rustam To'laganov ham qaytdi. Hozirgi Olimp boksiga. Demak, yangi qarori bilan professor Rimsha g'olib. Professor Rimsha keyingi bosqichga o'tmoqda. Qarsaklar ostida qiziqarli jang o'tkazdi. Barchalaringizga katta ehtiyot. Va ta'kidlab o'tishimiz kerak. Manchagina mazmunli o'tkazdi mana shu jangni. Va minnatdorchilik bildirmoqda barchaga va referiga ham. Katta rahmat. Ertaga soat 11 da boshlanadigan musobaqalarni tomosha qilishga barchangizni taklif qilamiz. Va qadrli do'stlar, mana shu nuqtada bugungi dasturimizga ham yakun yasaymiz. Bevosita sport telekanali orqali boks bo'yicha O'zbekiston chempionati bahslarini kuzatishda davom etingiz. Bilan Sardobek Rahimov bo'ldi. Ko'rishguncha.